sukunatingiz bilan ularni sarosimiga tushiring. Biz insonlarda eng ko'p uchraydigan muammolardan biri hali aytilmagan gapni o'z o'rnida ayta olmasligimizdir. Barchamiz ham bu muammolardan aziyat chekamiz. Va ko'p hollarda nega bu muammoga duch kelishimizning sanoqsiz sabablari bo'ladi. Biz odamlarga o'z qadr-qiymatiga ega bo'lgan inson ekanligimizni ko'rsatib qo'ymoqchi bo'lamiz. Biz o'zimizni boshqalardan baland ko'ramiz va boshqalarni yerga urmoqchi bo'lamiz. Ba'zida esa qo'pollik bilan yuqori hurmatga erishmoqchi bo'lamiz. Arzirli martabaga erishish va boshqalar bizni muhim inson sifatida ko'rish uchun har qanday gapni aytishga tayyor turamiz. Bu jarayonda esa biz aytishimiz kerak bo'lganidan ko'ra ko'proq gaplarni aytib qo'yamiz. Biron marotaba sukunatning ahamiyati to'g'risida o'ylab ko'rganmisiz? Bizga nima uchun ikkita lab berilgani yoki nega o'ylash uchun miya berilgani haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Biz gapirish kerak bo'lgan va kerak bo'lmagan vaqtni anglab olishimiz uchun bizga fikrlaydigan miya berilgan. Gapirish kerak bo'lgan vaqtni va sukut saqlash kerak bo'lgan vaqtni oldindan bilishimiz lozim. Atrofimizdagi vaziyat va hodisalar bizni gapirishga majbur qilsa-da, avval o'ylab olishimiz kerak. Ha, hayot ba'zida murakkab va og'ir bo'lishi mumkin. U sizni muvozanatdan chiqarib yuborishi va mantiqsiz harakatlar qilishga undashi mumkin. Garchi ko'plab voqea hodisalarini nazorat qila olmasangiz-da, o'z hayotingiz butunligicha shaxsiy nazoratingiz ostida. Boshqalarga e'tibor qilishdan ko'ra, o'zingizni anglashga urining. Haddan ziyod ko'p gapirish oxir-oqibat o'zingizni ziyoningizga ishlatishi mumkin. Kamroq gapirib, odamlar uchun sirli tuyulsangiz, ular sizning chegarangizni xatlab o'tisha olmaydi. Boshqalarning qo'liga sizga hujum qilishi uchun qurol berib qo'ymang. Mulohazakor bo'ling. Fikrlaringizda va gap-so'zlaringizda sezgir bo'ling. Odamlar siz haqingizda aniq fikrga ega bo'la olishmasin. Ular sizga hayrat va diqqat bilan boqsinlar. Kishilar sizga baqirgan choqda ham hech narsa qilmang, hech narsa demang. Siz istamagan payt sizni chaqirishlari mumkin. Sokinlikni saqlang va hech narsa demang. Bu orqali siz ularga emas, balki o'zingizga yordam berayotgan bo'lasiz. Sizdan hech bir gap olish olmagach, keyingi safar sizga gapirishmoqchi bo'lishganda oldindan o'ylab olishadi. Ular siz haqingizda o'ylaganlarida aniq bir fikrga kela olmay qoladilar. Sizning sukunatingiz ularning qat'iyatini sindiradi. Sukunatingiz ularning siz haqingizdagi tasavvurlarga zarba beradi. Endi ular sizga qanday munosabat qilishni bilmay qolishadi. Siz ularga qalbingiz eshigini ochib bermaysiz. Bu do'stlari bilan ziyofatga boradigan, ammo raqsga tushmaydigan kishining holatiga o'xshaydi. Hech kim uning raqsga tushish uslubini masxara qilmaydi. Nima uchun? Chunki u raqsga tushmaydi. Ular siz haqingizda turfa xil tasavvurlar shakllantira boshlaydilar. Chunki siz ularga aniq tasavvur shakllantirish uchun imkoniyat yaratib bermaysiz. Nima uchun o'zingizning yaxshiroqligingizni va ularning noto'g'ri yo'lida ekanligini isbotlashdan ko'ra shunchaki sukut saqlab orzuingiz yo'lida mehnat qilishda davom etishingiz yaxshiroq emasmi? Orzularingiz atrofingizni o'rab turgan vaziyat va holatlardan ustunroq turishni hech qachon xayolingizdan chiqarmang. Mashhur bir gapni eshitgan bo'lsangiz kerak. Sukunat ahmoqqa beriladigan eng yaxshi javobdir. Atrofingizdagi odamlarning hammasi ahmoq bo'lish shart emas, chunki orzuingiz tomon qurilgan yo'ldan yurish faqat sizning foydangizga ishlaydi. Ularni sukunatingiz bilan chalg'itib, siz haqingizda hayrat bilan o'ylashlariga qo'yib bering. Bu orada esa o'zingiz o'z maqsadlaringiz yo'lida mehnat qilishda davom eting. Boshqa hech kim siz emas. Asosiy tavofut ham shunda. Boshqa hech kim siz haqingizda hech narsa bilmasligini tushunib yetgan chog'ingizda, birovlarga o'zingizning qanday inson ekanligingizni tushuntirish uchun gapirib o'tirishning hech qanday foydasi yo'qligini anglaysiz. Ularga o'zingizning kim ekanligingizni izohlashingiz shart emas. Ularning o'zlari buni topib olishsin. Ular sizdan qandaydir salbiy reaksiya kutib, savol berishgan bo'lsa, bu savol nima ekanligidan qat'iy nazar javob berishga majbur emassiz. Shunchaki sukut saqlang va ular harakatlaringizdan fikrlaringizni o'qib olishga urinishsin. Jilmaying va hech narsa demaslik orqali ularni sarosimiga solib qo'ying. Faqat va faqat insonlarni tinglang va ular sizning suhbatingizga muhtoj bo'lishlarini kuting. Ular sizni anglashda qiynalsinlar. Yana ham ajoyib narsa shuki, siz boshqalarga hayotingizni oshkor qiladigan hech qanday ma'lumot bermasdan turib, boricha hayot kechirish imkoniyatiga egasiz.